Sartaroshlarning turlari. Sochni faqat taraydigan sartarosh. Aka, sochni tezroq oling. 2 soat bo'ldi kelganimga, faqat taraysiz xolos. Uka, bir gap aytayin. Siz sochingizni olish kerak emas. Bu noyob soch bo'ldi. Bu tarash kerak faqat tarash. Siz bo'ldi. 50 ming bersangiz bo'ldi. Men mehnatimga rozi bo'laman. Ne sochni olganingiz yo'q, aka 2 soat bo'ldi, soatga qara. Yana qaytaraman. Sochingizni olishim shart emas. Tarash kerak, tarash. Aka, sizga to'yim bor. Soch chiroyli qilib o'rnatasiz. To'y ekan, nima bu ahvol? Qara soatni 2 soat bo'ldi kelgan. To'yim bor, to'yga ketishim kerak, tilyon qilishyapti. Asabiylashmagin, asabiylash. Men eshitdim. 40 ming. Telefonda gaplashadigan sartarosh. Aha. Yo'g'i? Nima dedi? Yo'g'i. Kenchi. Yaxshi ham boraman mana. Ha, normali. Ha, rahmat sizga. Ha, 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 ha. Ayo. Aka, bugun sochni olasizmi? Yo'q, senga emas, gapir. Yo'q, bezovta qilmadi, o'rta. Gapir, nima deysan? Aha. Hozir aka 10 minut. Alo. Labisama aka. Assalomu alaykum. Ha, bo'shma. 10 minutda bo'shayman aka. Kelaver, 10 minut. Aka, hozir 10 minut o'tdi-su menga. 10 minutda bo'shayman. Hop, aka 10 minut. Nima shunaqa deganingiz? 10 minutda bo'shayman. Bo'ldi, bo'ldi. 10 minutda bo'shayman hozir. 10 minut. Suv sepishni yaxshi ko'radigan sartarosh. A few moments later. Bugun suv sepishi tugadi. Mana necha litr suv bor bunda? Kirganimdan beri suv sepas tükenmedi su. Okey. Şuna sartaroshlayan bor ha rostdan. Bo'lsa bordir. Hazil. Albatta buni barchasi hazil. Siz Madaniyat va ma'rifat telekanalida yangicha va o'zgacha dastur raqamli dunyo ko'rsatuvini tomosha qilishni boshladingiz. Assalomu alaykum. Bu safargi mavzu sartaroshlar. Desam, menimcha sartarosh sohasi kasbi bu yangi zamonaviy kasb emas, Shohjahon, deya darrov javob qaytarasiz. Shu sababdan ana shu sartaroshlikdan zamonaviy barberlik, barber shop darajasiga chiqqan yigitlar haqida suhbatlashamiz. Bizdan zavrashmang. Aka, rozi bo'lasiz. Barber shop. Bu ingliz tilidan tarjima qilinganida barber soqol, shop esa salon degan ma'noda keladi. Demak, bu soqol salon. Ammo uni to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilib bo'lmaydi. Shu sabab butun dunyoda barber shop deganda ko'pchilikning ko'z oldiga erkaklarning zamonaviy sartaroshxonasi keladi. Aslida barber shop qandaydir yangi topilma emas. Shunchaki sartaroshxonalarning zamonaviy va kreativroq varianti desak bo'ladi. Chunki bu kasbning tarixi 3,5 ming yil ilgariga borib taqaladi. Qadimgi Misrda dastlab o'ta o'tkir jihoz o'ylab topilgan va unda soch soqol kaltalashtirilgan. Ammo bu ishni oddiy sartaroshlar emas, shifokorlar bajargan degan taxminlar ham bor. Haligi internetda o'qidim. Bu qanchalik haqiqat bilmadim, ammo har holda sartaroshlik ota-bobolardan qolib kelayotgan kasbligini hammamiz bilamiz. Ammo barber shop atamasi hayotimizga kirib kelganiga bir necha yil bo'ldi xolos. Bu kabi salonlarda soch soqol oldirish arzon emas, sizga aytsam. Ammo mutaxassislarga bo'lgan talab ham yuqori. Ya'ni bir so'z bilan aytganda hammasi puliga yarasha, akajon.
O'rtoqlar, hozir men pastga tushib kelgan joy bu poytaxtimizdagi eng qimmat sartaroshxonalardan biri. Sartaroshxona deyishga ham hozir sal tilim xijolat bo'lyapti, chunki sartaroshxonaga odatda borganimda bir 50-60 ming so'm pulim ketadi. Bu yerda aytishlaricha kerak bo'lsa 1 milliondan ham baland narx bor ekan. Sartaroshxona lekin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz charchamayapsizmi? Charchamsiz. Xo'p, sizlarni katta biznes markazingizda soch oldirish nech pul? Bizda strijka 150 ming so'm. Детский стрижка 100 ming so'm. Окантовка 50 ming so'm, yuz chiskamiz 100 ming so'm. Yuzni tozalash 100 ming so'm. Да. Hozir bizda skidka ketyapti. Skidka narxida shunaqa. Demak, chegirmada shunaqa. Bo'lmasa 300 ming so'm soch olish. Hayır, soç aldırış için hem boy buluş gereken bir etki geliş için. Demek kadirli dostlar, erkekler, fakat erkekler hizmet kurstiladı. Barber shop ve bu yerde hatta ki bemalol yüzingizni ve başingizni uqalatib masaj qildirib ketishingiz mumkin. Ana shunaqa zamonaviy xizmatlar ham yo'lga qo'yilgan. Qaysi ma'noda zamonaviy? Sartaroshlik kasbi uchun buni hammasi zamonaviylik baribir. Shunchaki ustarada sochni qirib tashlash emas. Ana shu jihatdan biz barber shoplar faoliyatiga ham to'xtalmoqchi bo'ldik. Agar deylik men biror bir ustalarni masteringizni gaplashmoqchi bo'lsam, siz orqali telefonda gaplashaman. Da, bizga 47 nomerimizga telefon qilishadi. Kelmoqchi bo'lgan vaqtlarini aytadilar, yozib qo'yaman. Keyin qaysi usta bo'sh bo'lsa, shunga yo'naltirasiz. Biror bir ustani o'zimiz tanlashimiz mumkinmi? Da, bo'ladi. Ularning vaqtlariga qara. O'rtacha bitta masteringizdagi bitta ustaga bir kunda nechta klient olib berasizlar? 7 ta, 8 ta. O'rtacha 7 ta, 8 ta. Har biridan shunchadan olsang. Mana shu kursni boshlagandan beri odamlar pulini hisoblashni boshlaganman-a. Ustani o'ziga umuman pul bermaymiz. Yo'q, kassa orqali. Kassa orqali. To'lov kassa orqali. Sartaroshlik zamonaviy kasb bo'lmasligi mumkin, lekin undagi bugungi yo'nalish va unga yondashuv zamonaviy. Shu sababdan ham raqamli dunyo aynan zamonaviy barber shoplar faoliyatini yoritishni maqsad qilgan. Ichkariga kiramiz unda, rahmat sizga. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Demak, o'rtoqlar, bugungi mavzuga kirishdan avval aynan mana shunday prestij salonlarni, ya'ni sartaroshxonalarni ochish uchun nimalar talab qilinadi, nech pul sarf qilish kerak, texnikalarga shu haqida savollarga Otabek Po'latov akademiyasini bosh masteridan, ya'ni ustasidan hozir bilib olamiz. Assalomu alaykum. Aka, yana bir marta charchamayapsizmi? Tuzumsiz, ismingiz? Abbos. Yaxshi. Abbos aka, chiroyli joy, chiroyli bino qurildi, ichi bezatildi. Undan keyin eng muhimi bu ustaga kerak bo'ladigan o'sha asbob-uskunalar, marhamat. Bizda ikki xil soch olish uchun va bittasi soch olish uchun, bittasi kantovka to'g'rilash uchun, chetlarini to'g'rilash uchun, bittasi bu yana amerikanski prichoskalar olish uchun, fade yo'nalishida soch olish uchun shaver ochib ko'ra olamiz. Shunaqa mashin keladi. Shuma amerikanski deysizmi? Amerikanski soch davolash uchun. Bu juda ham nol qilib oladi soch. Xo'p. Mashulardan foydalanamiz. Bu chetlarini to'g'rilash uchun. To'g'rilash uchun. Bundan oddiyrog'ini ishlatsa bo'lmaydimi? Yanada sifatni oshirish hisobiga endi biz so'rayapmiz, bu prestij joy ochish uchun hamma narsa prestij bo'lishi kerak. Prestij bo'lishi kerak. Shuni narxi nech pul bo'ladi? Bu kalasini narxi komplekt $500 bo'ladi. Mana shu ikkitasi $500. Xo'p, boyiga mana tillarang amri qochi. $150. $150. $150. Bu nimaga? $650. Bu mashinkani shatlanadi, shtobi buni setkalari tilladan bo'lgani uchun infeksiya o'tkazirmaydi boshdan boshga. O'shani hisobiga shunaqa mashinkalar shatlanadi. Tagiga olgangacha olgani uchun infeksiya o'tishi mumkin. Sartaroshxonada bu eng muhimi, o'rtoqlar, shunga e'tibor beringlar. Xo'p. Ikkalasi 450, 600 bo'ldi. 600 bo'ldi. Bu shuni misol qo'shimchalari ishlash uchun, zaryad tugab qolganda alishtirib ishlatish uchun. Tushunarli. Demak, o'rtacha shuni bitta ovosi bo'ladi, 600 ovosi bo'ladi. Bularchi? Bular prizi $30 mi shunaqa? $130. Bitta ustada nechta bo'lish kerak shunaqa?
bilmez. Yine doğrusunu aytsam, bunu yo'nalishi boshqacha. Buni yo'nalishi boshqacha. Bu ko'proq tushi maydaligi uchun mayda sochlarga yaxshi oladi bu. Ko'p masterlar bilishadi buni. Bu abiyomga yaxshi. Aborot katta bo'ladi buni. Katta tezlikda ishlaydi. Xo'p, $600. Undan tashqari taro, taro qaychi. Qaychilarga nech pul ketdi? Ha, bu qaychi misol uchun $150. Biroq. Bitta o'zim. Bitta o'zim. Mash qaychi $150 bitta o'zi. Nimasi $150 buni? Effekti boshqachada bu. Yengil kesadi soch yulmasdan. Bitta qaychi $150 ekan. Qoyil, mana o'rtoqlar. Jaguar Freestyle. Germaniya ana qaychisi bu. Bu aynan soch uchun. Soch uchun. Shu yerda taroq qaychilarga nech pul ketgan? Taroq qaychilarga dedi 250 300 dollar atrofida ketgan. 300, 600, 300, 900 bo'ldi. Demak, mashinkalarimiz taroq qaychilarimiz bilan birga. Yana nima kerak? Kim bosh massaj qilishga bizga mana bunday apparatlar ishlatiladi. Bu vibratsiyali. Bosh massaj qilinadi. Soqol chizib turilganda. Bu mashinkadan ikkita olinadi. Ikkita qo'lga taqib olib, bosh massaj qilinadi. Boshi qanaqa massaj qiladi? Qatini massaj qiladi? Qo'lingizga mana bunaqa qilib toqqaningizda, sizga ko'rsatib beraman. Mayli. Bolalar, siyomkani ertaga qilsak bo'lmaydimi? Shunaqa effekt keladi. Demak, agar men shahar o'rtasidan zamonaviy barber shop ochishim uchun bungni sotib olishim shart bo'lishi kerak. Bu ne iş buldun? $150'dan. $150'dan $300. Boya 900'de 1200 buldu. Ha, yine. İşlet için, fen misal için, Dyson, ama bilade. Vay. Ake bu fen mi bu rastı? Bu neç pul bu? $500. Aziz bir çekersen çıkıyordu ya, $500 deyiz mi? Ya 100 bin 150 milli fiyatla da faydalanırsa bu muydu mu? Ulan saç küydürüp koyardı, bu saç küydürmeydi, ziyan değmeydi saç küydür. Şu an hesabı yakın ben. Baya neç pul bu olurdu? 600-900? 900, 500, 300. 1200, 500, $1700. Kim adlığı zaman durlarıyla var, onge neç pul sarflıydı ortaça bir ayda? Ortaça bir ayda bitti masterge $150-$200 atrafıda ketadi. Çünkü biz narsalarimiz hammasi Germaniya, Angliya, İtalyana anaqalari bo'lib turib, ular dollarga hisoblanadi. $25, $35, $40, $50 ortaça $200 sarf. Ha, $200-$300 sarflanadi. Xo'p, endi mana shu qimmat mashinkalarni har necha oyda yoki yilda almashtiradi? Bizda 1 yilda. Har yili 1 yilga borar bormas. Demi 900, 300, 1200, 1700, her yılı 1700. Ondan taşkarı her ay 200. Ha? Başlayan de 1900 oldu. 1900. Naması ne çıpır? Kursu ne çıpır? Kursu yemci boş kaçay mı? Bu kreslona 1200 mi? $1300 atrafı da buladı. Bu hamasi zakazda chetdan upakovkada keladi. $1300. $300. $3000 ketdi. Endi oyna qo'yiladi. Oyna ham albatta mana shunaqa chiroqlari bilan qilsangiz, bunga ham kamidir $500 ketgandir. $3000-$3500 bilan Prestige bitta usta o'ziga joy qilib olish mumkin ekan binodan tashqari. Qoyilay, qanchadan bir soch olasiz o'zingiz? Xudo xohlasa 7-yilga o'tdim. 7-yil. Bugun bitta soch olishingiz nech pul? 300-400 ming atrofida. 300-400 ming so'm. 300-400 ming so'm bitta soch olishi. Keyin boshlanish narxida yo 300-400 ming. Bu boshlang'ichmi bu? Nima qilyapsizlar? Sohani oddiy sartarosh. Oddiy sartarosh mana bolam, beravering deydigan kasb egalari bor. Biz mahallada bor hali ham nima? Bu zamonaviylashtirib yuboryapsizlar. Ertaga santexniklar zamonaviylashadi. Hamma narsa zamonaviylashib ketyapti. Bilasizmi, hurmatli telekanal rahbariyati, endilikda meni efirga chiqish narxim
bir dakikası 150 dolardan başlanadı. Çünkü men işletayotgan sözler hamısı Germaniyadan, Amerika'dan olinmagan mahalli sözler bo'ldi. Telekanal rahbariyati inobatga olasiz. Endi men zamonaviy shohjahonman. Diyomayman de tushunyapsizmi? Aniq gonorarimiz belgilab qo'yilgan. Yo'q, sizlar hamma narsani revolyutsiya qilib tushyapsizlar. O'zgartirib qo'yib. Keyin soqol olayotganda yana qanaqadir nimadir qo'shimcha ishlatiladi. Soqol olinib turganda parafin apparatimiz bor. Yuzda parlab, alohida unga mana shunaqa massaj qiladigan apparatlarda sochiqda parlanib qilinadi. U nech pul apparat? O apparat 150 dollar atrofida bo'ladi. 3-4 ming bilan qolsa bo'lar ekanda. 4 ming tikkan sartarosh klient bazasi bo'lsa, bir kunda o'rtacha 300 ming so'mdan bir 3ta odam olsa ham 900 ming so'm. Oyiga shunda bir 30 millionlar atrofida topsa, yaxshi, bitta o'zi ham yaxshi pul topib qo'ysa bo'lar ekan, yaxshi klienti bo'lsa-da, ijozi bo'lsa. 40 million bemalol topsa bo'ladi bir oylik daromadda. Bemalol 30-40 million topsa bo'ladi. Sizniki undan ko'proq etkiz kelmayapti. Ayya, etkiz kelmayapti. Siz hozir shunda nech pul topasiz? 2000-3000 atrofida. 2000-3000 AQSh dollari atrofida bir oyda. Ajoyib. Nima deymiz sizga rahmat. Sog' bo'ling. Ana shu ma'lumotlarimizga taqdim etganingiz uchun. Oddiy sartaroshlikdan zamonaviy yo'nalishga olib kirib ketayotgan yoshlardan biri bilan suhbatlashishga harakat qilamiz. Rahmat. Qadrli do'stlar, biz Otabek Po'latovning shaxsan o'zini vaqtini topib intervyuga ko'ndirdik va Otabekka intervyuga yo'dimagan shu rahmat. Assalomu alaykum, rahmat. Otabek Po'latov Qo'qonni jaydari balasi. Poytaxtning markaziga kelib, ana shunaqa katta akademiya tashkil qildi va to'g'risi sizni ishxonangiz uncha-muncha biznes loyihalardan, biznes ofislardan kam emas. Birgina mana shu barber shopni o'zi. Endi boshidan noldan gaplashaylik. Kayfiyatlaringiz yaxshi? Rahmat, zo'r. Otabek, to'g'risi Qo'qonni jaydari bolasiman aslida men. Dedingiz boya ozgina grim qilib qo'yilik, aka qo'ysangiz-chi, men Qo'qonni jaydari bolasiman. Qanaqa grim dedilar-da. Qo'qonda o'rgangansiz deb. Qo'qonda biz o'sha Qo'qonda mahallada oddiy sartaroshxonada soch olishga shogird tushganmiz. Oddiy jaydari o'zimiz sartarosh almasida o'sha oddiy ustozingiz kim bo'lgan? Ravshan aka degan aka bo'lganlar. Hozir Sankt-Peterburgdagi filialimizda demak, filial Sankt-Peterburgda ham bor. Qoyil. Menga begona bo'lgan ma'lumotlarni mana sekin eshityapmiz. 1995-yilda dunyoga kelgansiz. Ha? Bugungi kunda 27 yosh bo'ladimi shunda? 27 yosh. 28 yil. 28. Shu aka. 28 yosh. Bu akademiya Toshkentdagi filial qachon tashkil etildi? 2020-yilgacha ko'pchilik o'sha yulduzlar, taniqli insonlar o'sha bizda Darxonda filialimiz bo'lgan. Darxon kelishardi. 3000-4000 dollar bir oyga malaka oshirishga kelishgan bolalar. 3000-4000 o'sha vaqtgacha, karantingacha. Karantin vaqtida keyin hamma yo'q to'xtadi, filiallarimiz yopildi, bitta filialimiz qoldi. O'yladik, bir akamiz bordilar. Nima qilamiz? Shunaqa qimmat qilib, bir arzon qilib, hamma kezlagan qilib qilaylik. Akademiya. Akademiya. Prezident qarori bor ekan, 48-62 qarorlari, Vazirlar Mahkamasi 388 bor ekan. Topshiraman arizani deyishdi. Ular topshirishdi. 2021-yil, keyin 10-iyul kuni Yakkasaroy tumanida Rossiya gazetasini oldida birinchi akademiyamiz ochilgan. Katta joyda. Qoyil. O'zi umuman sartaroshlik kasbiga kirib kelish qanaqa bo'lgan? Onamlar aytganlar, yo kasb bo'lasan yoki sartarosh bo'lasan. Kasb o'yladim. Yo kasb bo'l. Men o'zi prokuror bo'lmoqchi edim aka. O'qimoqchi edim hech. Biz oilamizda o'qimagansiz. Yo'q, 4 sinfgacha o'qiganman maktabda. Bas qiziqqanman o'qishga. Bizda Vodiyda Qo'qondagi buncha yoshligidan hamma mehnat, hamma mehnat o'stardi. Qo'qonga borganimda chindan shunga hayron qolganman. Hamma mehnat, hamma mehnatda o'sha ham yaxshida, ya'ni band qilib qo'yiladi yoshlarni. Har xil yo'lga, jinoyatga kiritmaydi. Shunday. Band qilib qo'yiladi shunaqa. Endi biz oilamizda o'sha biz oilamizda imomlar, o'qimishliklar oilasi o'zimizdan qori bo'lganmiz 11 yoshda.
sartarosh bo'lasan yoki kasb bo'lasan, kasb tanlashing kerak deyishgan, shuni tanlaganman. Sartaroshning tanlashingiz. Necha yoshingizda? 7 sinf adashmasam. 7 sinfda. Keyin sekin-sekin rivojlanib, poytaxtga nechinchi yil kelgansiz? 2011 yili keldim. 2011 yil. Dastlabki akademiya ishxonalar necha pulga tushgan? Birinchi kiritgan. Birinchi kelganimga ishga olmagan mana. 2011 yili dadam juda qattiq bemor bo'lib qoldilar. Uni oldim, men bemor bo'ldim. Juda bir qiyinchilik holatda keldim. Kelsam hech kim ishga olmagan, bu yerda oldim propiska bo'lgan. Ishga olish bo'lmagan, kvartira bermagan, propiskasi yo'q bo'lsa, somsa xonada yotib yurib, somsa to'g'rardim, kechqurun piyoz. O'sha oldi g'izovot bo'l, g'izovot ichida soch olardim, zavoddagilar. Shunaqa bo'lib, 5-10 ming so'mda. Ha, Qibraydan. Shu keyin birinchi ishxona qayer bo'lgan Toshkentda. O'sha yerda, o'sha zavodda oldi deb ta'rif qilib, keyin TTZ'ga o'tganmiz. TTZ'dan TTZ'da ishlab yurib, Yunusobodga o'tganman. TTZ'da mijoz yig'ib. Lekin qayerda ishlagan bo'lsam, mijozni shunaqa ko'p yiqqanman, hamma bilan chiqish zo'r bo'lgan, kelishib, chiqishib. Qayerga borsangiz ham mijozlar bazasi bo'lgan. Bo'lgan, hamma odamlar aka-uka bo'lib, do'st bo'lib ketardi. Xo'p, keyin o'zingiz ishxonangizni birinchi Darxonda ochgansiz. Birinchi Darxonda. Darxonda o'zingiz pul tikkanmisiz? O'zimiz pul tikkanmiz. Darxonda ochishimdan oldin Nargidomda Wi-Fi telekanali orqasida bo'lgan. Shuni oldida bo'lgan. Hamma yulduzda chiqishardi. Kichkina akfachali 1 metrga 1.5 metr. Bir kishi kirsa, 2 kishi sig'masdi. Bu shuncha joyda. Bugun O'zbekistonda o'ziga yarasha o'rni, o'ziga yarasha mavqei bor sartarosh stilistlarimizdan biri Otabek Po'latov. Demak, g'ish zavodni orqasidagi kichkina joydan boshlab, zavod ishchilarini sochini olib, keyin 1-1.5 metrli joydan hozir shu paytga yetib keldi. Yetib keldi. O'sha yerda ishlayotganimda chempion bo'lganman O'zbekistonda ko'p marta. Qo'qonli akalarimiz bo'lgan, mijozlarimiz, yaxshi insonlar. Rossiyaga chempionatga jo'natishdi. Uchun yo Indomarka beraman yo 40 ming dollar adjust sovg'a qilaman deyishdi. Bo'ldi akademiyada bordim, yutdim. Rossiyada. Rossiyada. Biletlarni berishdi, borasan, chempionatga o'zingni ko'rsatasan. Keyin qo'y berishdi, yo mashina olgan, yo anaqa qilgan deyishdi. Mashina berib, xolasing mashina tanlagan, garajimga kirib ishlab olasan. Pulni bering aka, ochaman dedim, katta qilib. Ko'rib keldim Rossiyadan. Demak, kiritilgan investitsiya bu qaysidir ma'noda bu ham bir mehnat ekan-da. Mehnat. Katta bir lotereya tushdi. Lotereya. Keyin bo'ldi aka deb shu bilan 40 ming dollar pul berishdi. Birinchi Darxondagi o'sha katta filial ochildi. Hali O'zbekistonda bunaqa katta barbir shop bo'lmagan. O'zi rostini aytaymi? Siz bilan intervyuga tayyorgarlik ko'rish jarayonida endi tabiiyki bugungi kunda Instagram hamma hayotimizni ochib beradigan maydon-ku. Siz ham Instagramingiz ancha faol, 1 million ortiq obunachingiz bor. Boyi bolasi bo'lsa kerak-da. Deb o'yladim. Shu bir boy, dada men sartarosh bo'lmoqchiman, desa sartaroshxona qurib beraman bolam senga degan deb o'yladim. Ko'p kommentlarda shunaqa yozishadi. Hozir demak, mani bilishim bo'yicha siz oddiy oilaning farzandisiz. Xo'p, bilasizmi, mana shu siz bilan suhbatimiz to'g'risi menimcha yoshlarga zo'r motivatsiya bo'lyapti. Albatta. Ya'ni hech narsa osonlik. Hozirgi yoshlar o'zimning shogirdlarim ham juda ko'p. Ular bir kunda zo'r bo'lib qolishni xohlashadi. Bir kunda zo'r. Bugun o'rgansa, ertaga Shohruxxon kelsa, sizlarga shunaqa bo'lishni xohlashadi. Endiki birdaniga unaqa bo'lmaydi aka. Hammasi sekin-sekin. 7 sinfdan boshlangan hunar bugungi kunga qadar davom etyapti. Bilasizmi, meni sizga bo'lgan hurmatimni oshirgan yana bitta jihat bor. Siz ana shuncha joylarni ochib qo'ydingiz, qo'lingizda bir nechta bola o'qiydi. Akademiyalaringiz bor, shogirdlaringiz bor. Shundoq ham pul kelib turadigan joyi bor-da. Lekin shunda ham o'zingiz mijozlarga xizmat ko'rsatasiz, soch olasiz. Albatta, bu kasbni yaxshi ko'raman. Kasbni hech qachon tashlamayman va aytaman, endi niyatlar bor, katta-katta. O'rta Osiyo bo'yicha ochamiz baribir, lekin o'shanda ham
İstiyse 40 bin dolar bo'lgan. 40 bin dolar ki qayer açılgan? Darxonda açılgan. Darxonda. Boya gaplashgan joyimiz. Darxonda açılgan. 2019 yil açıldı. 2019 yil Darxondagi filial açıldı. Bu filial, biz turgan filial qachon açıldı? 2000. O'tgan yil açıldı bit. 2022. 2022. O'tgan yil açıldı. 3 yil Darxon ishladi. Hozir ham ishlayaptimi? Yo, Darxonda yaptık. 5 Darxon 2020 shu yaqinda yaptık. Hozir poytaxtda faqat shu yerda. Yok, 6 defa yataktı. Hamasını o'z boshqarasiz. Sartaroshlik başka sohada ki, boshqaruvchilik başka soha, ustozlik başka soha, tadbirkorlik başka, hamasının sohası alohida alohida. Bilasizmi, mana ko'rsatuvimizning nomi raqamli dunyo. Mas'uliyat deydim, aka, mas'uliyat. Ha. Ko'rsatuvimizning nomi raqamli dunyo, biz asosan deylik zamonaviy kasblarni ko'rsatamiz deymiz-da. Endi hozir bizni tomosha qilayotganlar xo'p, sartaroshlik nimasi zamonaviy? O'sha paytlarda ham bo'lgan bu kasb deydi. Lekin bir narsa borki, sartaroshlikni zamon darajasida katta bir biznesga aylantirish bu zamonaviylik. Masalan, biz Yevropa davlatlarida bilamiz, barber shoplar ochilyapti. Sartaroshxona emas endi, endi u barber shop. Barber shop. Yoki anu style house deyilyapti nomi har xilda, misol uchun go'zallik studiyasi deyilyapti. Bu endi tabiiyki zamonaviy termin, shunga mos bo'lish kerak. Shunday. Oldin masalan bitta mahallada, bitta tomi tagida bitta sartarosh oq yaqda, ko'k do'ppida, yuqori do'ppida, o'zbek do'ppida choch olgan shu sartarosh bo'lgan. Bugun siz mana akademiya ochyapsiz-da. Tushunyapsizmi? Akademiya. Akademiya bu katta gap-da, bu maktab bitta. Shogirdlar nechta bo'ldi? 2130'da geçti. 2130'da. Otabek Bo'latov qo'lidan chiqqan shogirdlar 2130'da tasavvur qilyapsizmi? Menimcha bu haqiqatda bir zamonaviy yo'nalish. Sohani takomillashtirish, rivojlantirish bu zamonaviy uslub. Ana endi akademiya faoliyatiga to'xtalib o'taylik. Akademiyamizda shu juda qisqa muddatda sartaroshlikni o'rgatish bo'yicha tuzib chiqqanmiz. Ya'ni kimlar dars beradi? Nechta bola bir vaqtda? 20 tacha o'qituvchimiz bor. Sartarosh, mana sartaroshlikni shuncha yil ko'rgan bo'lsam, hozirgi zamonaviy, nafaqat zamonaviy, jamiyatga kerakli insonlar borki, unga sartaroshlik soch oladigan bo'lsa, soch olish o'zi bilan zo'r bo'lmaydi. Unga kerak muomala madaniyati, psixologiya kerak, tozalik, kiyinish madaniyati kerak, ingliz tilini ozgina bilish kerak, sartaroshxonada kerakli bo'lgan so'zlardan. Rus tilini bilish kerak ozgina bo'lsa ham. İctimai tarmoq bilan ishlashib, video olishni ham o'rgatamiz hatto. Akademiyada. Akademiyada. Necha oy o'qiydi? 2 oyda sartarosh bo'ladi. Narxi 5 million 500 ming so'm. 2 oy 5 million 500. Bir marta to'lov o'qiladi, bir umr bepul shu bilan malaka oshirib ketadi. Xolos ish bilan ta'minlaymiz. Ish bilan ta'minlashingiz mumkin. Endi 6 ta filial. O'zbekistonning o'zida nechta? Umumiy 6 tami? Yo viloyatlarda ham ochdingizmi? Viloyatlarda endi hozir biz 6 ta filialda mexanizm qilib qilyapmiz hozir. Bitta amerikalik, Amerikada o'qigan og'aynimiz kelgan hozir. Shu do'stimiz bilan hozir Toshkent bo'ylab 300 taga tayyorgarlik ko'ryapmiz. 300 taga buni mexanizmini to'g'irlab tayyorgarlik ko'ryapmiz. Qoyil, keyin ketadi respublika bo'ylab. Respublika bo'ylab. Akademiya haqida gaplashyapmiz. Biz akademiyaga ham siz bilan suhbatdan avval bordik, ko'rdik. Agar ruxsat bersangiz, hozir shuni ham bir tomoshabinlarga ko'rsatib ketsak. Albatta. O'zbekistonda poytaxtimizda turli o'quv markazlari borligini siz juda ham yaxshi bilasiz. Ammo aynan barberlikka o'qitadigan, ha, barberlikka yoki sodaroq tilda o'zimizning tilda aytganda sartaroshlikka o'qitadigan akademiya borligini bilasizmi? Demak, aynan mana shunday akademiyalardan biriga yetib keldik. Bu o'quv markazi har oy deyarli 20 nafardan professional sartaroshlarni, barberlarni yetishtirib chiqaradi. Akademiya faoliyati bilan tanishamiz. Hozir ichkarida dars bo'lyapti. Dars jarayonlarini ham kuzatamiz, ketdik. Biz akademiyaga kelishimiz bilan ichkarida nazariy darslar bo'layotgan ekan. Men kirib chalg'itishni istamadim, ammo tasvirchilarimiz chalg'imaydi, ketdik deyishdi-da, o'zlari kirib hammasini fleshkaga muhrlashdi. Demak, qadrli do'stlar, akademiyada endi amaliy darslar boshlandi va bu yerdagi mahoratli ustozlar aynan
sohaning eng nozik jihatlarini o'rgatishadi. Bu yo'nalishda siz yaxshi bilasiz, ustoz shogird an'anasi bor ekan. Tabiiyki, kimdir albatta model vazifasini ham bajarish kerak. Bu yerda o'qiyotgan yigitlarning o'zi qaysidir ma'noda bir-biriga tajriba quyonchasi bo'lishadi. Xormi aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Alaykum assalom. Siz ishlayveringman, gapiraveraman. Siz ham o'zingiz ishingizni qilasiz shunda mana. To'g'rimi? Mana ishim gapirishdi. Ismingiz nima? Asilbek. Asilbek. Necha yildan beri sartaroshlik qilasiz? 3 yildan beri. 3 yildan beri. Akademiyada qachondan beri o'qiyapsiz? Akademiyada 1,5 oy bo'ldi. 1,5 oy bo'ldi. Ozgina qoldi-da. Ha, 3 yil sartaroshlik qilibsiz. Akademiyada o'qish nimaga kerak bo'ldi sizga? Baribir malakani oshirib, yangi stillar, o'z ustingizda ishlash uchun. Bugun sartarosh degani, ya'ni barber shop degani, bu shunchaki soch kaltalashtirib qo'yishmasdi, to'g'rimi? Necha xil prichoskani bilasiz, uslub? Prichoskalar ko'p aka. Masalan, fade o'zining ham har xil turlari bor. Bunda klassikalar ham o'zining har xil turlari bor. Turlarga bo'linib ketyapti-da. Shu soch olishdan oldin insonni chehrasiga, bosh tuzilishiga, yuziga qaraysizmi? Yo, o'zi aka meni polvoks olib qo'ying derdik biz kichkinaligimizda. Siz baribir maslahat berasiz. Maslahat beriladi-da, aka. O'shingizga ma'qul yarashmaydi. Sizga masalan fade qildir desa, qilamiz desa, quloqlarni kattaroq qilishingiz sizga fade nima u? Yonini oqartirish. Ular oqarib. Beriladi bo'ladi. Quloqlarni kichkinaroq desa, o'stirish maslahat beramiz, sochni o'stirib klassika qilishni. Tushunarli. O'zingiz qayerdansiz? O'zim Buxorodanman aka. Buxorodan. Qayerda o'rgangansiz? O'sha Buxoroda o'rganganman. Bu yerni bitirib qayerda ishlamoqchisiz? Bu yerni bitirib Xudo xolasa Toshkentga qo'moqchiman. Taklif bor, ish joylari bor. Puliga arziydimi aka deydi? Arziydi aka. Qo'qonni ballari sizni Qo'qonchi shevaga o'rgatib qo'yishibdi, sezasizmi o'zingiz ham? Qiz qiymasa. Davom etamiz va ana mana shu yerda ham ko'rganingizdek, mana alohida bir uslub yaratilyapti. Bugungi kunda har bir tizim yangilanib, zamonaviylashib borayotgani singari sartaroshlikka ham aynan barber shop, ya'ni ingliz tilidagi terminlar kirib kelgan. Aynan suhbat jarayonida biz so'rab olayotganimizdek, bu faqat soch olish emas, turli xizmatlar, turli servis. Siz o'rganyapsizmi yo? O'rganib, ish bilan ta'minlandim. Ha, bu yerda o'qidingiz. 2 oy o'qidingiz. Undan oldin necha yildan beri sartarosh edingiz? 3 yil ishlaganman, qishloq sharoitida. Qishloqda. Qayerda? Namangan viloyati Mingbuloq. Aha. Hozirda endi yaxshi ish o'rganib. Otabek Po'latovni Instagramda ko'rib keldingiz. Ha, kan Instagramda. Agar sir bo'lmasa, bir kunda nechta soch olasiz? 3-ta, 4-ta soch olamiz. Nech bir soch olishingiz? 50 ming so'm. 50 ming so'm. Boshlanishiga bo'ladi. Keyin haligi shahardagi barberlarga o'tsangiz, siz ham akalaringiz yuribdi-yu. Soqolni qo'yib, kostyumimni kiyib, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Oyiga 1,5-2 ming dollarni topib, ko'z tegmasa. Rahmat sizga. Xullas, mana shunaqa gaplar, qadrli do'stlar. Nima ham deymiz, biz yana suhbatga qaytamiz. Xo'p, Sankt-Peterburgda filialimiz bor dedingiz. U qachon ochilgan? Sankt-Peterburg filiali roppa-rosa 2 oy oldin ochildi. 2 oy. Uni ham investor o'zingizmi yo yana yordamchilar bor o'zingiz? Nech pul ketdi? Juda ko'p ketmadi, yo tayyor joyda ochib ana qildik. Yo, arendasi nech pul, boshqa. 1000 dollar ketadi oyiga. Moskvada sal qimmatroq, Moskva shahrida qimmatroq. Xuddi shunaqa u yerda ham. O'sha shuni Otabek Po'latov, Akademiya Otabek Po'latov. Voy, men maza qilyapman, to'g'risi maza qilyapman. Mahallamda meni sochimni oladigan sartarosh yigit agar meni tomosha qilayotgan bo'lsa, nima qilib yuribman deyapti-da o'ziga o'zi, to'g'risi. Bu haqiqatda yoshlarga zo'r motivatsiya. Otabek, bolalar sizni qayerdan eshitib kelyapti? Ijtimoiy tarmoqdan ko'rib kelishadi. Voy, aytdingiz-ku, ijtimoiy tarmoqni o'rgatamiz deb. Bejizmasagina. Men ham gaplashganda, sen qayerdan kelding deyman o'quvchilarimga. Ijtimoiy tarmoqqa video qo'y, ishingni qo'y desam, uyalaman.
konu koştum, gapper yaptı. Sen hayırdan geldin bana oldu mu? İçtimai tarmaktan. Demek ki hangi mücaz kuşetten geldin? Oldunlar, belki hazır bu kimler gelir teyip gider. Stilist digene bu... Ne kadar rağa bala edip çünüşerdi de, yumuşak rağa. Yengil rağa bala. Yengil rağa bala. Yengil rağa bala. Bugün ben siz gökşegen yaşlı uraga meseleğini korset koyuyordu. Demek belki o garp tamamlarda şuna kadar. Garp tamamlarda şuna kadar. Bizde uraga mesele. Bizde barbar Uzbek mi? Uzbek anı uzgarışı gururu bilen işleyip. Hop, anin. Adli sartaraş khanadan bugün siz şu zaman talebe asasında açıyordukken barber shoplarını farkı ne midir? Hazır günde diğerlik barca biznesi bunu aldığın intervjularını korup çıktım İslam'ın nemez bilen farklı yaptı. Diye anakasını. Yani küçüklerinden ortağını bir yere alı yaptı mücazlar gibi. Yani bu sartaraş konularda hem, bu barber shop hazır zamana bildi hem. Mücaz saç alır yani kildi mi? Etmese hem başını yuş gerek. Etmese hem delik yüzünü maske çizke kılış gerek. Etmese hem ukulatke kılıp çarayla kılıp koyuş gerek. Yani o küçüklerinden ortağını bir yere alış gerek. Mücaz küçüklerinden. Şunu da bilen farklı. O'ziga yarasha komfort yaratilgan, qulaylik bor, hamma narsa kelgan mijozga qahva, choy, boshqa boshqa. Bilasizmi, bu ham bitta marketing ekan-da? Marketing albatta. Ya'ni xizmat bor, hunar bor, faqat ozgina marketing servisini yaxshilab qo'yib, shunga yarasha pul olish kerak. Shunaqa, shunaqa. Qo'lingizda nechta odam ishlaydi? 34 ta. Umumiy. Umumiy, Toshkentda. Toshkentda 34. 34 ta. Yo, soch oladigan ishchilar 54 ta ekan jami. A, o 34 ta soch oladiganlar emas. Soch oladiganlar. 20 ta ustoz. 20 ta ustoz. Ular soch olmaydi. Dar endi hammasi har xil soha, masalan, bittasi mobilografiya. Telefonda video olishadi. Bittasi ingliz tili. Soch olmaydi. Masalan, klientga keling, sochingizni qanaqa olamiz? Before you wishing hair deydi. Siz sochingizni yuvaramizmi hali? Turist kelsa Akim onu nima deyapti? Nima deyapti? Ya biz ololmaymiz, boraydi, chiqara olmaydi, olib gapirib pulni oladi. Qo'qlatib jaydara pulini olish kerak bo'ldi. Bo'ldi, rostdan. Sayyohmi uni pulini olish kerak, bu tabiiy bu. U ishlatgani keladi-da, ishlatgani pulini olish kerak. Bo'lganmi shunaqa chet ellikdan sochini olganmiz? Ha, ko'p kelishadi bu yoqqa. Ko'p kelishadi. Atrofim fasholsolar u. Bu yo Angliya, Britaniya fasholsosi, bu yo Fransiya, hammasi fasholsol bu yo. Elchixona. Elchixonalar. Hammasi chiqadi oldin. Hammasi chiqadi. Rozi bo'l kecha. Tasavvur qilamiz, mana klient keldi. Good morning sir. Welcome. Can you sit please? Okay. Sit down please. Agar Ken desangiz, u mijoz sizni do'stingiz bo'ladi. Ken. Agar kud deb gapirsangiz, misol uchun, could you please sit down deb gapirsangiz, u sizdan yosh katta inson bo'ladi. Okay, I need your help. I want to get my hair cut, did it? Okay. Which style do you want? Kanaka style hoklisiz. Ken u etadi, fat, classic style. Anything do you like, did it? Qaysi birni xohlasang, o'shani qil, farqi yo'q. Rus tilida xuddi shunaqa. Добро пожаловать. Проходите, присаживайтесь. O'tiring, did it? Ken, чем могу помочь? А мне надо подстригиться волос. Bittele çıkayla ama çık, şahri yok. Çık. Şimdi bana saç ovattı, saç ovasıları, saç ovu gönlendirken. Okey, kanaka, makul geldi mi? Onda kendi sefer yana kutaman. Eğer bu hizmet olsa, Vizifke, o zilani hizmet servisilerini korsat koyuyla. Vizifke'ye mi boramız? Durup, Vizifke'yle bir koyuyla. Odamlar bilen mulakat. İki oyla birbiriyle uşak duruş için köprü sert araç yapılış gerek. Yapırken de dağına dağına çıralı ve telaffuzlu çıralı kılı yapılış gerek. Etleri insanın konglini, yani insanın dilini topuş için avval dilini top ki. Yani ondan ki dilini topasın. Siz dilini topuş için dilini organik, dili avtomatik topuladı. Hazır ki vakti Otabek Polatov Akademiyası'da İngilizce'de ders olup boraman. Ve bu yerdeki iş faaliyetim nimalardan ibaret. O'quvchilarga men ingliz tilida dars o'taman va ular bilan mijoz bilan qanday ishlash va ular mijozni qanday saqlab qolish haqida tushunchalar olib boraman va ayrim holatlarda ingliz tilidagi so'zlarda, ya'ni sartaroshlikda ishlatiladigan instrumentlar va soch stillari mijozga qanday munosabat bildirish haqidagi tushunchalarni olib boraman. O'zbekiston va chet el davlatlaridagi sartaroshlikning farqi. Barber shop, parikmaxer, sartarosh.
bu uchalasi uch xil farq qiladi. Yevropa davlatlarida oladigan bo'lsak, sartaroshlik kasbi siz mijoz bo'lib qayergadir borsangiz, ular sizdan birinchi navbatda ismingizni so'raydi, ya'ni murojaat qilish uchun va agarda u yerda qanaqadir mijoz ko'pligi bo'ladigan bo'lsa, sizga choy yoki kofe ichimlik taklif etishadi. Bizda O'zbekiston va Yevropa standartlariga moslashtirilgan holatda imijlar yaratib beriladi Otabek Po'latov akademiyasida va qo'shimcha darslar asosida siz soch olishni o'rganishingiz mumkin. Rus tilida yana ingliz tilida muloqot mijoz bilan ishlashni o'rganishingiz mumkin. Men yana so'ramoqchi bo'lganim, Otabek Po'latov jamoasida ishlash uchun talablar ham bormi? Qanaqadir imtihon asosida olasizmi ishga? Agar bizni deylik yoshlar tomosha qilayotgan bo'lsa, u sizda o'qimagan bo'lsa, lekin jamoangizda ishlamoqchi bo'lsa, sharoitlar yo'qdan bo'lsa, o'qish kerak. Baribir akademiyangizda o'qish kerak. Keyin yaratuvchi bolalarni yaxshi ko'raman. Yaratuvchi bolalar degani o'zi nimadir ixtiro qiladi. Ey, men bu qilgan deb o'tirib 3 marta gapirdim-u, kerak emas u bola menga. Bir qilgan odam ro'para turadi-da, biroq aytsa keyin qiladi-da. O'zinikidek ko'rmaydimi? Siz anaqa qilib o'rinlar. Demak, sizni jamoangizda ishlamoqchi bo'lgan bolalar yaratuvchi bo'lish kerak va albatta akademiyangizni bir marta o'qish kerak. O'qish kerak. U yaxshi sartarosh bo'lsa ham, albatta. Shunda kelib Otabekka o'tiraman, sizni sochingizni olib qo'yaman, o'xshata olmasam ketaman. Desa ishonasizmi? Yo'q, masalan, ko'p kelishadi. Men shu kunlarda muhim uchrashuvim bor deysiz. Ko'p kelishadi shunaqangi. Sochingizni ana qilaman, olib beray ko'ray deyishadi. Xo'p, deyman, sochni yaxshi oladi, lekin nomini bilmaydi. Nima soch bu nom bo'lsa, nomini qayerdan bilaman deydi. Rasmga qarab olib beraman. Bugungi zamonaviy barber shop aynan stilni yaratayotgan uslubini nomlarigacha bilish kerak. Nomi ko'p soch. Chunki mijozga javob berish uchun. Men Abdullayev Suhrob. Tojikiston Respublikasi Sug'd viloyatidanman. Ayni paytda Akademiya Otabek Po'latovda ish faoliyat yuritaman. 2 oy oldin 1-iyulda qabul boshlanganida men akademiyada o'qidim. Kelgan vaqtimda sartaroshlikdan vabsha xabarim yo'q edi. 0 darajadan masterlik darajasiga chiqdim. Va ayni paytda ham akademiya administratori va master sartarosh bo'lib ishlayman. Akademiyani asosan internet, Instagram tarmog'idan kuzatib borar edim Otabek Po'latovda. Shu kasbga ixlosim kuchli edi. Instagramdan qidirib, yana adreslarini topib, shu izlanib kelganman. Ayni paytda Toshkentda yashayman, ota-onam shu Tojikistonda. Birinchi kamgina norozi bo'lishdi musofirlik yurti deb. Men o'zim ham 4 yil nimada o'qiganman. Universitetda o'ylab ko'rdimki, kasb odamga hech qachon ortiqcha bo'lmas ekan. Shuning uchun uydagilarga tushuntirdimki, kasb hamma vaqt menga kerak. Otam nima yonimdan chiqib qo'llab-quvvatladilar. Mana shu kelib shu yerda ish faoliyat yurityapman. Men Baliboyev Abdumannob, Qozog'iston Respublikasi Chimkent shahridanman. Men bu yerga Otabek Po'latov akademiyasiga kelganimga 2 oy bo'ldi. Men oldindan sartaroshlik kasbiga qiziqardim va ijtimoiy tarmoqdan Otabek Po'latov jamoasini eshitib shu yerga keldim. Biz bu yerda har tomonlama, ham soch olish, ham muomala madaniyati, kiyinish madaniyati, xulq-atvor madaniyati barcha taraflama bu yerda dars o'tib borilmoqda. Ko'p hunarli kasb egasi bo'lmoqdamiz. Mobiligrafiyadan ham, ingliz tili, rus tilidan ham o'z kasbini yetuk mutaxassis bo'lgan ustozlar bizga dars bermoqda va biz o'z kasbimizni mukammal o'rganmoqdamiz. O'zimizni Qozog'istonga borib, katta bir sartaroshxona ochib, sartaroshlikni rivojlantirishga niyat qildik. Hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'p ham haligi summalarga, pullarga o'tmayapmiz. Ko'proq shu sizni ijodingiz, faoliyatingiz, sartarosh bu nima qiladi aka? Pul nima qiladi sartarosh aka? Sartarosh soch olsa, qon tursa, yaxshi o'qiladi. Sartarosh pul nima qiladi? Sartaroshda 6 ta filial bor. O'zbekistondan tashqari Sankt-Peterburgda filial bor. Sartaroshda pul nima qiladiga davom etamiz. Birgina mana shu studiyangizga mana nechta odam ishlaydi bu yerda? 5 ta. 5 ta odam yo'llangan. 5 ta. Mana shunaqa asbob-uskunalarga narx
Maşinka feyli 12.5 dolar saflangan jami. Sartar oshda pulni maqla, to'rt ola. 12.5 dolar bitta studiyaga tiqib qo'ydingiz. Shular o'ziga. Instrumentlarga. Arenda puli necha bor? 1.5 ming atrofida bo'ladi. Oyga. Professional barber shoplar necha pul topyapti? Mahalladagi sartaroshlardan tashqari. 50% olishadi bolalar. 50%. Ya'ni ular hech narsa olib kelmaydi. Faqat o'zi bo'ladi. Hamma narsani biz beramiz. Va bitta mijozni 50% pulini oladi. Ha, 50% kassada oylik sifatida olishadi. Pul kassaga to'lanadi. Kassaga to'lanadi. Qo'liga berilmaydi. Yo'q. Yaxshi bo'pti. Haligi nimadan voz kechilibdi-da? Necha pul bo'ldi? Beravering, aytavering, beravering, rozi bo'lib, aytavering. Seki cho'tdagi hisob ketadi, seki. Qutilibdi shu. Qo'yil, demi, narx navolarni biz tomoshabinlarga kirib kelayotganimizda ko'rsatdik. Ha. 150 ming so'mdan o'rtacha soch olinsa, shunaqa qilib qo'yildi oxirgi marta. Oldin necha pul edi? 700 ming edi. 700 mingdan keyin aloqa atrofimizda odamlar bolalar aloqa oldilar. Chegirma qilib qo'ydik aka, hamma 700 ming kim soch oldi? Studentlar ham kilsin, mana sentyabr kelyapti. 150 ming bu studentlar o'yladinglar? Westminster studentlarini o'yladingiz. Hamma endi atrofimizda Westminster bo'lar. Hamma kelsin, yo kelaradi, kelmaydi aka. Men san'at va madaniyat institutini bitirganman-da. Aniq men hozir ham bilaman. Shu institut talabalarining katta qismi 150 mingga sochini oldirmaydi. Ya hozir oldiradi aka. Hozir juda bir o'ziga qarash kuchayib ketdi, menimcha deb o'ylayman. To'g'risini aytayin. Men sochim 50 ming so'mga olingandi. Shuni bitta deb bildingiz-ku. Aka sochingizni tarab bera olmaysiz. Tarab qo'yishmasinmi dedilar-da. Ey qizig'im, men sochimni yuvib tarab kelganman bu yerga. To'g'rilaymiz aka. Yo, sartarosh bo'lib necha pul topsa bo'ladi bugun? Mahalladagi sartaroshlar haqida gapirmayapmiz. Otabek, mahallada ham zo'r topsa bo'ladi, aka, bilim bo'lsa. 100 dollar topsa bo'ladi bemalol mahallada. Mahalla o'zida. Qishloqda chekka joyda topsa bo'ladi. Nima qilish kerak shunda shu sartarosh? Bilim kerak-da, aka, bu biznes. Qaysi ma'noda bilim? Mana, xo'p, u zo'r sartarosh. Nima qilsin? Endi Pareto degan qonunni bilasiz, aka, ya'ni ko'p sartaroshlar masalan hamma ishda ham bilimi yo'q odam 90% ishlab 10% daromad ko'radi. Bilimi bor odam 20% ishlab 80%gacha daromad ko'rishi mumkin-da. Bular xuddi o'sha qilayotgan ishiga faqat bilim kerak-da, ozgina. Aytaylik, bular qishloqda ishlayapti. 10% qo'shimcha daromad bo'lishi bilan 90% ishlab 10% daromad ko'ryapti. Endi ertalabdan kechgacha soch olsa ham 200 ming so'm pul olib ketadi. 20 ta 30 ta mijozga xizmat ko'rsatib. Unga qo'shimcha qilish kerak. Mijoz faqat soch oldirib pul bermasin-da. Yuziga o'sha chiska, maskalar qo'shish kerak, barmoqlar, suv pullari qo'shish kerak. Qishloqni jaydar odamlari yuzini chiska qildirarmikan? Qildiradi. Masalan, men ham qildirmayman. Taklifga bog'liq-da, aka. Masalan, bu yerda ham kelgan odam chiska qildiraman deb kelmaydi, sochini oldiradi keladi. Aka, bunaqa qilsa zo'r bo'ladi. Ha, demak, yondashuvni zo'r bo'ladi kerak-da. Buni o'sha muomala madaniyati deysizmi? Buni hammasi olib qolish kerak-da, aka. Olib qolish kerak, muomala xavfli ekansizlar. Olib qolish kerak. O'zi rozi bo'lib ham beradi, sochini olib turganda. Aka, sochingiz quruq bo'lib qolibdi. Men balzam bor-da, aka, zo'r biz ishlatib ko'ring, amerikaniki u. Necha pul turadi? 300 ming turadi. Napirim, u joyida qimmat yuradi u narsalar, aka. Sotsa bo'ladi o'sha yerda. Rozi bo'lib beradi mijozlar. Yo, aytmoqchimanki, zo'r uslub bu. Faqat soch emas-da? Faqat soch emas-da, sartaroshxonada. Eng kam oylik oladigan ishchingiz necha pul oladi? Osha administrator olsa kerak, balchaki. 4.5 million. Shu yerda turganlarga 4.5 million oladilar. Mancha shu ko'rsatuvni qilish jarayonida o'zimga har xil ish topyapman, o'rtoqlar. Yo'q. Qaysi birini tanlayapsiz? Shu mobil logo bo'lib ketsa, chunki sartaroshni tanlab olish kerak, aka. Xo'p, men 150 ming so'mdan bitta ustingiz nechta soch oladi bir kunda? Ha, ustalarimiz bugun intervyu deganingizga bugun kelib zapis qildirmadi, aka. Bir kunda 10 ta 15 ta oladi, aka, bolalar, aka. O'rtacha. O'rtacha 5 ta, endi ko'p olsa sifat buziladi, aka. 5 ta. 150 ming so'mdan o'rtacha olsa ham 750 ming so'm. Shunda bir kunda 325 ming so'm uyga olib kirib ketadi. Endi siz anaqa hisoblatdingiz, mijozda faqat soch o'zi. Soch o'zi. Mijozda 300 ming, 400 minggacha olib qolinadi, aka.
Mayli, bir kunda uyga 400 million olib kirib ketsa, 10 kunda 4 million, 30 kunda 12 million so'm. Shu salqinda soch olgani uchun faqat. Zo'r aka. Shuncha pul topamiz ekanda aka. Topamiz demang. Topamiz demang. Shogirdlarim, xodimlarim deng. Endi bilyapman aka, endi hisoblayapman. To'xtang, to'xtang. Faqat sattor gapni chalg'itmang siz. Gapni chalg'itmang. Bu hozir anaqasiga kelyapmiz. Kulminatsiyaga. Ota bepolat fozini ish bilan olat soch. 1 million atrofida oladi aka. Shunaqa aka. Aka shogird cho'rish kerak o'sha aka. Qaray, qaray aka. Hech bo'lmasa gapirishni bilasiz deng. Ya, gapirish. Xuddi shu gap kerak. Sartarosh aka shu anaqa muomala madaniyat aka. Sizlarda zo'r aka shu. Hozir siz aytayapsiz-ku, bolalar bir kunda 15 ta ham soch olishi mumkin, lekin sifat yo'qotmaslik uchun 5 ta, 7 ta soch oladi deb. Aynan shu qo'lida yaxshi hunari bor va jamoangizdagi xodimlar bilan, barberlar bilan ham suhbatlashganmiz, ularning fikrlarini ham o'rganganmiz. Uch tomoshabinlarga ham qiziq bo'lsa kerak. Albatta. Mening ismim Ahmadxon. Bu sohada ishlaganimga bir 12 yil bo'lib qoldi. Men oldin Akademiya Otabek Po'latov Rossiyada kuzatardim. O'zbekistonga keldim, o'zimni malakamni oshirish uchun Otabek Po'latovga yozdim. O'qishga qabul qilindim, shu bilan jamoaga qo'shildim. O'zimizning vatanimizda xizmat qilib, xalqqa shuning uchun maqsad qo'ydik, Toshkentga kelib yaxshi natija qilishga, Xudoga shukr, yomon bo'lmadi 1 yil ichida. Akademiya Otabek Po'latovda asosan bolalarga dars berib, rahbarman barcha o'quvchilarga. Nozik-nozik klientlarim bor, ochiq gap aytganda juda injiq. O'shalarning sochini olaman. Talabchan insonlar kelishadi, biznesmen insonlar kelishadi. Biznesmen insonlarni bilsangiz juda talabchan bo'lishadi, injiq bo'lishadi. Biz asosan klientlar suhbat qilib olamiz sochchi. Klientimizdan avvalambor so'raymiz. Qanaqa prochoska xohlaysiz? O'zini xohishini aytadi klientlar. Unga qarab biz javob beramiz. Sizga mana prochoska yarashadi. Siz nima ish qilasiz deb savol beramiz. Biznes kasbidan ham kelib chiqib, unga qarab imij yaratib qo'yamiz. Klient sochi yaxshi chiqsa, doim kayfiyati yaxshi yuradi. Har kuni nimagaki ertalabda oynaga qaraydi. Sochi yaxshi bo'lsa, kechgacha kayfiyati yaxshi bo'ladi. Sochi o'ziga yoqmasa, kechgacha ishi ham bo'lmaydi. Nastresi ham yaxshi bo'lmaydi, kayfiyat yaxshi bo'lmaydi. Qancha yaxshi ko'p qiziqsa, intilish kuchli bo'lsa, tez fursatda yaxshi natija yil qiladi. Biz taniqli jurnalist Navruz aka bo'ldilar. Bu akamiz doimiy bizning mijozimizlar. Bu kishiga soch ukratka qildik, abishni taradik, soqolini oldik, sochlarni tekisladik. Otabekga telefon qilib, intervyu kunini belgilash arafasida birinchi 4 yetdi bitta raqamida. Ha, 4 yetdi. Bittasi 4.0 ya, shunaqa. Mana u haqida keyin to'xtalamiz. Telefon 4 yetdi raqamiga telefon qildim. Otabek, assalomu alaykum. Otabek ham menejerlaraman. O'rtoqlar, tushunyapsizlar, men birinchi sartaroshga telefon qilyapdim. Uni menejer telefonni ko'targandan keyin, demak, haligi fikr o'zgardi. Demak, Otabek Po'latov oddiy sartarosh emas. Sal muomalani o'zgartirish kerak. Keyingi odamga telefon qildim. Jaydari. Yana boshqa menejer ko'tardi. Aka, men Otabek Po'latovga telefon qilyapman. Muomala ham boshqacha. O'zlariga ham aytdim, aka, menejeringiz Ozodbek Nazarbekov bilan ishlamaydilarmi dedim. Ozoda Nursaidova bilan ishlaydi. Ana. O'zi odatda yulduzlarning menejerlari sal shunaqa bo'ladi. Uzr so'rayman, men eshitganlarim aytayapman, gaplashganlarim aytayapman. Dedim, aka e'tibor bermang dedi. Keyin Otabek aka o'ziga tushdim. Haligi nimalardan, pog'onalardan o'tib. Alo, o'tsa. Alo, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi dedi. Bu ham bitta menejer bo'lsa kerak. Menejerlar shunaqa muomala qilsa, men Otabek aka bilan gaplasha olmasam kerak dedim. Ha. Yo'q, men o'zim aka dedim.
Akıttım menajerlerizden uyuz mamlıyız yaşayın yani bunu da. Akı biz şuna kalırsın da. Bunu ana kadar ki... Mamlıge mazak kıldım da bakçı ben de. Akademiyede katta rabamızı bu meydim. Ya ya, ben ulanın ama kımakçı mısın ben? Çünkü ne ben de? Herkıl adamla telefonda gəpləşiyorum bu yam. İki üç kıdır oldu da uçnaşadı da ama. İki kıl palitsacı bu yam. İki palitsacı, üçünün Akademiyizde okuyorken balılar pulunu tolap koydu. Kore yapsız, koledan kemi yaptı. Ne mi böyle? Arıza olsa da kaytar verirler doku. Yok, pulunu kaytar veririz. Demek sınav koru balız. Ya, önce kirişten aldın sohbet buladı ki. Ben 2000'de adam diyene, küçük bir adam mesela ki. Ya, bir tarz mıydı bu? 2000'de adamının yapılışı olup, kuzuyu karab, sohbetleşip, hamma narsani ko'rar ekan. Kimdir keldi, endi boshda boshlaganimizda. Adini ekspert qumor o'yinlariga qiziqqan, ota-onasi pul olish uchun keldi. Va bunaqa odamlarni uchradiki, kimdir kelgan, narkotik moddalar berilgan, pul olish uchun kelgan. Uyjalardan pul olib, o'qiyman deb aldi, shunaqa holatda bo'ldi. Tushunib oldik biz aka, keyin hozir kakpologiya dokument qiladi, o'qishga kirish uchun imtihon bor, bir oyda bir marta. 086 formadan tortdim, mahalladan spravka, dalolatnoma, hamma-hammasi yig'adi aka. Akademiyaga kirish uchun. Dokumentatsiya qiladi, shu to'g'risi, boshqa pasport kopiya keladi. Ota-onasi majburlab kelyapti o'zi shu bo'yicha suhbatda o'tadi. Ota-onasi majburlab kelsa ham olmaymiz. O'zi rostdan qiziqsa, ixlosda keyin olyapmiz o'zi. Talab ko'p, talab. Viloyatlarda, qishloqlarda qarasangiz, qiymat yaratishni bilmaydi tartaroshlar boshqalar aslan. Hozir qiymat hozirgi kunda zamonda telefonga, muomalaga, kiyinishga, atirga bo'lib qoldi-ku. Sartaroshlar viloyatlarda biz futbolkalar terlab, do'ppilar kiyib yoki chortilar kiyib yurishadi, yo'q. Kasbingni hurmat qilsang, Toshkentda ham ko'p shuni. Keyin aniq bo'ladi. Narxi qiymating bo'ladi deymanda. Bu ham 10% qiymatda, kiyimiga qarab turib, например, 5000 bermaydi, 7000 berishi mumkin soch oldirib. Uyalganda. Muomalasiga qarab turib yana 2000 qo'shishi mumkin. Servisga qarab yana 3000, 4000 qo'shishi mumkin. Siz o'zingiz ham qiymat shakllanadi, foiz. Tasmishimda soch olasizmi? Ko'ylakda olaman. Ko'ylak. Ko'ylakda olasiz. Uchrashuvlarga shunaqa borasiz. Endi siz intervyuga kelganingizda endi. Yo'q, o'zim men sizning Instagram'da ham ko'p kasbimizni ko'raman-da. Yaxshi ko'rasiz klassika kiyish. Endi sizdan boshqa jurnalistlar ham bor-da, deydi. Otabek Po'latov yaqindagina O'zbekiston Respublikasi prezidenti raisligida o'tgan katta video selektorda ishtirok etdingiz-a? Katta yig'ilish bo'ldi tadbirkorlar bilan. Shunday. Bu katta natija va katta motivatsiya. Masalan, men hali ishtirok etmaganman. Men ham o'tirib o'zimga o'zim gapiryapman-da. Otabek televizorda ko'rardin. Shunaqa selektorlarni qarab o'tiribsan, o'zingni o'zimga o'zim gapirdim o'shanda. Anaqa davlat rahbari prezidentimiz oldida o'tiribsan. Qaradim, ana ajoyib bo'lar ekan odamda motivatsiya bo'lar ekan, deb. Sartarosh bo'lib turib, keling shatgacha deb. Demak, imkoni bor, imkoni bor. Keyin ayolim bilan qog'ozga yozgan anaqa eski yozib qo'ygan anaqalarni topib oldim-da, o'sha yaqinda. Hammasida bor ekan shu narsalar, yozib qo'ygan ekan ilgari. Orzular yozilgan. Orzular yozib qo'yilgan ekan shu narsalar, ilgariga yozib qo'yilgan ekan. Shu kunlarda davlatimiz rahbarini siz akademiyangizga tashriflari ham kutilyapti. Inshaalloh, albatta. Rejada bor. Demak, shaxsan uchrashib, fikr almashishingiz mumkin. Inshaalloh, Alloh nasib qilsa, shunaqa bo'lishi kerak. Otabek, yoshlarga ko'rsatuvni maqsadi ham aslida motivatsiya berishdi. To'g'ri ma'noda motivatsiya berish. Bugun Instagramda motivatorlar ko'payib ketdi-yu, unaqa motivatsiya emas. Rostakasi. Rostakasimi? Rostakasi. Ko'rib turibmiz mana. Boyi bolasi emassiz deb. Yo'q, Jaydari. Jaydari oddiy oilaning farzandi, bugun siz turgan darajada. Toshkentda 6 ta filiali bor, 2100 dan ko'p shogirdlar chiqardi. O'zbek Sankt-Peterburgda filiali bor, 300 ga Moskvada ham Moskva, Moskvada birinchi ochganmiz, keyin Sankt-Peterburg. Ha, voy, mana Moskva haqida so'ramadingiz. Moskvada bor. Aytmoqchiman, shunaqa katta natijalarga erishdi. Hozir shu hamma umumiy deylik tikkan pulingizni olsak, 3-400 ming dollardan ko'p bo'lsa kerak. Bo'lib qoladi lekin umumiy. Studiyalarga tikilgan o'zida. Boshdan boshlab qilinganda. Ko'pchilik bolalar keladi yoki yozishadi. Uyda o'tirib o'rgansam bo'lmaydi, sartaroshlik deyishadi nafarlar. Borgan erlarman Toshkentga deyishadi viloyatdan turib. Yoki 5 milyon 500 ming qimmat-ku. Kasb uchun, sartarosh uchun qimmat, o'rganish uchun deyishadi. Uyda yotib xayol sursa omad kelmaydi-da bu narsa. Mana 300 ming dollar tikkan deyapsiz. Mana televideniyani ochiq gapiraman, hali uyim yo'q Toshkentdagi, ijarada turaman. Hali uyim yo'q.
Lekin iş için çok pul tikib qo'yganman. İş için. Hali uyolmaganman, ijarada yashayman o'zim. Shu markazda. Oilangiz bor. Oilam bor. Endi uy olish ham kerak, xudo xolasa. Lekin menga uydan ham ko'ra hozir ishim uchun ko'proq vaqt kerak. Ya'ni 1-2 million dollar bo'lsa 2 million tikaman. Birinchi o'rinda bizada ochiq aytaman, tozalikka qaraymiz. Agar tozalik qilinmagan bo'lsa, har bitta masdir, men o'zim jarima solaman. O'shani hisobiga bizaga kirganingizda ko'nglingiz ochiladi. Joy atmosferani ko'rasiz, chiroyliligini his qiladi. Keling, bemalol hordiq chiqarib, sochini olib ketaylik. Bitta filialimiz 40-50 million so'm daromadda. Uni yarmi, ya'ni 25-30 millioni chiqindi. Qolgan o'zimizdan sof foydamiz. Servis xizmat juda ham muhim. Agar da servisingiz 0 darajada bo'ladigan bo'lsa, siz ishingiz yurmaydi. Agar servisingiz 100% bo'ladigan bo'lsa, siz 100 million tikkan taqdiringiz ham 1 million dollar aboratga chiqib kelar kerak bo'lsa. Har doim servis muhim. Mahsulotlarimiz o'zimizni boshladik. Xudo xolasa laboratoriya variantda chiqyapti buni. Inshaalloh bir million dollar pul bo'lsa, yana shunga tikib yoramanda sekin-sekin. Akademiya Otabek Po'latov. O'zingiz rasmingiz bilan. Bu nima bu? Xidlik variant, variantnik, ana mijozni bo'yiniga o'raladi-ku. Bo'yinga taqadigan. Bo'yinga taqadigan, xidlik ham. Buni o'zingiz chiqarasiz. O'zimiz. Chiqyapti. O'zimiz chiqyapti. Mana shularga necha pul tikdingiz? Ko'p tikilmagan bularga, anaqa. Boshladik, qo'shimchalar qilib boshladik. Har doim aytaman, ko'p kam tushunchasi hammada har xil. Siz ayturing, balki menga ko'pdir u. Yo'q, yo'q. Hali nima deydi? Mayli, necha pul bilan boshlasa bo'lar ekan. Jami bir 20 ming, 30 ming bilan hamma narsani boshlasa bo'lar ekan, aka. 20 ming, 30 ming bilan. Buni keyin qayerga? Faqat o'zingiz filiallaringizga chiqarasiz-da. Keyinchalikka ana qilsa ham bo'ladi, aka. Mana biz ancha oldin o'sha uni daftarga yozib qo'yganmiz, The Best Tab degan mahsulot chiqaraman deb, buni ham qog'ozga yozib qo'ygan ekanman, aka. Shu bo'yicha hozir qattiq ishlarni olib borishimiz kerak, sartaroshlikdan tashqari. Necha xil mahsulot chiqarish arafasidasiz? Shampunda ham 7 xili bo'ladi. Quruq soch, jonli sochga. Soqolda ham 7 xili, hamma narsa 7 xil, 7 xil ketadi. Keyinchalik mahsulotlarni ham chiqarasiz. Lezvalarimizdan bormi? Lezva ham chiqarganmiz aka. Endi yoshlar sartaroshlikda ko'pchilik juda ham past deb o'ylaydi haligacha. Ongida shunaqa odamlar ongida sartarosh mahallada ishlab 100 ming so'm topib, butun umri o'sha xonadan chiqmay o'tib ketadi degan narsa bor. Sartaroshlikda chek-chegarasi yo'q. Kelajakda shu 5 yil ichida katta institut qilish, Osiyoda yagona bo'lgan beauty institut O'zbekistonda qilish maqsadingiz. Maqsadim ayollar, erkaklar sartaroshlikni o'rgatadigan institut. Ya'ni Osiyoda yo'q hali bunaqasi, Rossiyada ham yo'q. Beauty institut va ichida o'zining laboratoriya va ishlab chiqarish bilan 500 ta odamni ish bilan ta'minlash o'sha joyda. Shunaqa mahsulotlar. O'sha joyda 500 ta odam ish bilan ta'minlanadi. O'sha sartaroshlarning go'zallik sohasi yetishib chiqadigan bir zavodi bo'ladi. İnşallah. Şu maksat qilganmiz. Soch o'saveradi, hayot davom etar ekan, soch o'saveradi, soqol o'saveradi, sartarosh va doim kerak. Albatta. Ba'zi stilistlarni sartaroshsiz xafa bo'lasiz, siz xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, stilistni yoqmaydi. Stilist degani yengil, yengil. Boygi gap. Sartarosh. Aha. Tushunarli. Chat GPT degan hozir nima chiqdi-yu, o'shanda robotlar qila olmaydigan sohalarni olganda eng birinchi o'rinda sartaroshlik ekan. Qila olmasa ekan hali beri robotlar. Sun'iy intellekt? Yo'q, sun'iy intellekt odamlar ishonmasa ekan hali. Buxgalteriyani olishi mumkin, televideniyani, hattoki boshlovchilar almashtirilyapti televideniyada. Shundoqqina xuddi chiroyli qiz gapiryapti, lekin u robot. Robot. Ya'ni sartarosh olib bo'lmasa ekan deydi. Yo'q, boshini masalan ko'chada kimdir boshingizga qo'lini olib borsa, odam boshini olib qochadi-ku. Hamcha tig'li o'tkir narsani boshini ishonmasa kerak. Sartaroshga ishon topshiradi. Robotga. Robotga ishonmasa kerak. Bo'laversa, shoham gadoyam bosh ega degan albatta yagona shaxs bu sartarosh. Otabekka mazza qildik siz bilan suhbatlashib. Menimcha tomoshabinlar ham mazza qilishdi. Endi biz har doim beradigan bitta savolimiz bor. Bir oyda daromadingiz necha pul? Shuni hisoblamas ekanman. Ko'pchilik so'rashadi-da. Yo, mayli, o'rtacha. Daromad sifatida ana qilmayman. Abarot deydimi? Mayli, bir oyda keladigan pul necha pul? O'zimga qiladigan xarajatlarga qaraganda. Ey, cho'ntakdagi pullarga gapirish. Akademiya, filiallar boshqa 500 millionga yaqin abarotga bo'ladi aka, 500 millionga. Pul aylanadi. Bir oyda. Bir oyga. 500 million pul aylanadi. Chiqimingiz 30-40 million. O'zingizniki. O'zimniki, shaxsiy.
Qoy. Ajoyib. Bizi jamoamiz oyligini ishlatib o'rarkansiz. O'z daromadingizchi? O'zingizniki. Ishxonalardan oborot so'ramayman, aylanmani so'ramayman. 100 million so'mda bo'lsa kerak. Xullas, baribir oxirigacha narxlar aytilmadi. Nimaga so'raymiz? Aslida birovni cho'ntagiga qo'l solish emas maqsad. Motivatsiya bo'lish uchun yoshlar. Ha, shaxsan men aytdim-ku, 50 ming so'mga mahallamdagi sartarosh bolaga soch oldiraman. Va bir necha yildan beri shu bilganim kursisi bor, oynagi bor va almashadi degani pinuar deysizlarmi? Shu. Tez-tez almashadi degani shu. Shu. Balki unga ham qanaqadir motivatsiya bo'lar. Nega Otabek epladi, men epla olmayman. To'g'ri, bu insonga bog'liq, insonning xarakteriga bog'liq, ichidagi olovga bog'liq. Olovga bog'liq. Lekin baribir siz aytdingiz-ku, tomosha qilib o'tirib hech nimaga erishilmaydi-da. Bitta maqsad qilib ko'rish kerak, yana bitta kursi qo'shib ko'rish kerak. Omad kelmaydi. Servis masalasida mana yaxshi kelgan mehmonga bitta kofe qilib bersin, o'sha mehmon 30 ming emas, sal uyalganda 50 ming berib ketadi misol uchun. Shu narsalarni yoshlarga ko'rsatish xolos va shu kasbi orqasidan ham mana shuncha og'zini bir chekkasidan chiqib ketyapti-da. Men 100 millionni mashina olish uchun necha yil yig'ganimni o'zim bilaman. Oliy ma'lumotli jurnalistman, to'g'risida. Bu yoshlarga shunchaki maqsad motivatsiya. Otabek Po'latov bilan suhbatlashdik, qadrli do'stlar, va aynan mana shu dasturda uning faoliyatini e'tiboringizga havola qilishga harakat qildik. Sizga suhbat uchun rahmat, ajratilgan vaqt uchun rahmat. Nechidir million puldan bizni deb kechganingiz uchun rahmat. Butun boshli ishxona faqat shu intervyu uchun bugun ishlamadi, qadrli do'stlar, bir necha soat. Siz Madaniyat va ma'rifat telekanalida yangi raqamli dunyo loyihasini tomosha qildingiz. Aytmoqchi bo'lganlarimiz shu, har qanday kasb orqasidan ham katta-katta millionlarni aylantirish mumkin ekan. Bugun buning uchun hamma imkoniyat